Assalomu alaykum hammaga, hurmatli Shovot Avto kanali obunachilari, do'stlar. Bugungi reklamamiz 22 noyabr kungi paket Damas bo'ladi и paket desak ham bo'ladi. Gentrani yili eskiroq, lekin mashin zo'r состояние da turibdi. Hozir sizlarga reklamaga ko'rsatadigan Damas avtomobilimiz, do'stlar, 2025 yil ishlab chiqarilgan paket, краска lar родной. Do'stlar, bu avtomobillar qaranglar, nomer olingan. 4 dona paketidan balon qo'yilgan, metan qo'yilgan, чехол, полик, hamma narsa qo'yilgan tayyor avtomobil, do'stlar. Narxini hozir aytib o'taman. Narxi вообще шоколад narxda, do'stlar. Qaranglar. Hisoblanglar. Misol, nomer olasiz 4,5 million so'm. 4 dona diska balon 3 million so'm. Metan 3,5, где-то 4 million so'm atrofida. Чехол ingiz 100 dollar zo'ridan qo'yilgan, полик 500 ming so'm zo'ridan qo'yilgan и nilun ham qo'yilgan. Do'shatishingiz bilan, do'stlar, где-то bir 1 million so'mlarga boradi. Zo'ridan qo'yilgan, holati вообще zo'r. Hozir orqalarini ochib ko'rsataman. Yana. Полик, yana nilunim zo'ridan, чехол i, чехол ham zo'ridan qo'yilgan, do'stlar. Даже orqalarimdan ham полик lari bor. Xullas, tayyor avtomobil, do'stlar. 2025 yil. 2025 yil nomer olingan. Hali, do'stlar, 1000 kilometr ham yurmagan. Salondan olingan, metana borgan, metan qo'yish uchun и nomer olish uchun ГАИ ga borgan bo'ldi, do'stlar. Hali 1000 kilometr ham yurmadi. Narxini e'tibor beramiz, do'stlar. Narxi zo'r narxda olib sotanlar odam to'g'ri keladi. Minuvchiga вообще шоколад narx, do'stlar. 97 million so'm bo'lsa bera beramiz, do'stlar. Ne deysizlar? 97 million so'm, краска si родной, 100% родной краска si, 1000 kilometr ham yurmagan. Общий hisoblasangiz, do'stlar, 15 million so'm расход qilingan. 15 million so'm расход qilingan. O'zi salonda 97 million 600 ming so'm turadi bu. 97 million so'mga bera beramiz, do'stlar. Xohlasangiz доверенность, xohlasangiz odlaringiz o'tirib olasizlar. 97 million so'm. Birdan birdan laykni bosib, Damas zabgilarga tashlab qo'yamiz, do'stlar. Tayyor. Balon holatlarini e'tibor beramiz, do'stlar. Yurmagan hali balonlari. Naqd. Срочно sotiladi, do'stlar. Gentramiz, do'stlar, qop-qora цвет da, avtomat коробка, lyuk, ABS, monitor, buni американка, optra stoplar, xullas diska. Malibu 2 rul, Malibu 2 bar, провод, беспроводный зарядка lar ham ishlaydi bunda, do'stlar. Yana. Holati вообще zo'r, zo'ridan чехол lar qo'yilgan. Mana lyuk bor. Mana вообще четкий состояние da turibdi. Atigi 48 ming kilometr turibdi, do'stlar, mashin. Mana 48 ming kilometrga. 2019, 2018 oxiri, 2019 da ishlab chiqarilgan. Краска si 100% toza. Benzinda turibdi bu. Gaz qo'yilmagan, holati вообще zo'r. Mana. Buni narxi, do'stlar, 145 million so'm. 145 million so'm. Keramika полировка lar ham qilingan. Holati вообще zo'r, yonib turibdi, yonib. Mana. Четкий holatdagi avtomobilimiz, do'stlar. Mana. 145 million so'm Gentra, 97 million so'm Damas bo'lsa, ner bilan solishtirsangizlar ham bo'ladi. Buning narxida, do'stlar, yo'q. Salon narxida, lekin hamma narsa tayyor, do'stlar. Nomer ham olingan. Прямо odlaringiz o'tib ketaveradi. Layk bosamiz, bo'lsa, videoni tarqatib qo'yamiz. Xohlasangizlar ro'zg'or bop Damas, xohlasangizlar katta bolalar mashina Gentra. Layk bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirasizlar. Подписка bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, do'stlar.